Assalomu alaykum hurmatli Hayton City xaridorlari. Bugun men sizga Hayton City VIP kartasi haqida ma'lumot berib o'taman. Bu kartamiz 3 joyda ishlatiladi. Birinchisi Hayton City Plaza ko'ngilochar savdo majmuasida chegirmalarga ega bo'lasiz. Ikkinchisi 5 yulduzli Hayton City International mehmonxonasida chegirmalarga ega bo'lasiz. Uchinchisi Hayton City qishki va yozgi bassenlaridan 2 yilga tekinga abonement sifatida o'tadi. Shoshiling, kartalar soni chegaralangan. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.